Hormanglar. Hamma yaxshi dam olganmi? Hamma zo'rmi? Ha, kecha лестница ni qo'yib tashlashibdi. Juda zo'r chiqibdi, gap yo'q. Bugun bosmaymiz, chiqmaymiz, hech narsa qilmaymiz. Xudo xohlasa, ertaga уже yursa bo'ladi лестница dan deyishdi. Bir haftalarning ichida yechiladi deyishdi. Oqibatda лестница miz baquvvat, 2 tonna ko'taradigan deyishyapti. Chiqyapti, xudo xohlasa. Так, usta akalarimiz mana bu devorni tugatishgan уже. Mana bu yerda to'mbani boylashibdi mana. Bunaqasiga уже oynalarni usti ham почти tayyor, проём lari ham. To'mbalar ham почти tayyor bo'lib qoldi. И usta akalarimiz yonini terishni boshlashgan. Xudo xohlasa, yoni ham ketyapti. Nasib tayyor bo'lib qoladi. Так. Hop, tepasiga chiqamiz. Ya bismillah. Molla ochib bering bunda soldatlar yurganda. Так, usta akalarimiz baquvvat ishlashadi. Xudo xohlasa, bugun tayyor bo'ladi, a, usta aka? Keyin narigi berikka o'tasizlarmi?